Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kuzatayotgan ashaddiy muxlislar. Umid Fokus kanalini kuzatyapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni ko'rib, o'rganib borishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Umid Fokusni Instagram sahifasida ham kuzatib boring. U yerda qisqa, oson fokuslar bor, ko'rib tez o'rganib olasiz. Bugungi videoroligimizda sizlar uchun bir nechta oson bo'lgan fokuslarni tayyorlab qo'ydim. Shu fokuslarni ko'ramiz va har doimgidek fokuslarni sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Marhamat, fokuslarni tomosha qilamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Shu haqida albatta videorolik ostida kommentariyalarda o'z izohingizni yozib qoldiring. Thank you.